Davlatimiz rahbarining farmoni bilan O'zbekkino milliy agentligi O'zbekiston kinematografiyasini rivojlantirish agentligi etib qayta nomlanmoqda. Poytaxtimizda o'tgan brifingda farmonda ko'zda turgan barcha jihatlar batafsil ifodalandi. Bugungi kunda multiplikatsiya jadal rivojlanayotgan serdaromad sohalardan biri. Endilikda o'zbek multiplikatorlari uchun ham imkoniyatlar eshigi keng ochilmoqda. Animatsion filmlar rejissyoriman. O'sha ishlar jarayonida shunaqa muammo bo'lardiki, masalan, kuchli mutaxassis bor O'zbekistonda ham ko'p. Shularni ishga jalb qilsam, mendan o'sha so'rashadi, moddiy taraf qanaqa bo'ladi. Biz avval shunaqa chegara bor ediki, hujjatda masalan, o'sha belgilangan summani bera olaman deb aytsam rozi bo'lmasdi. Hozirgi hujjat bo'yicha, demak, u bilan men biron xohlagan bir ijodkorim bilan bemalol erkin tarzda shartnoma imzolayman va kelishilib, summani kelishilgan summa bo'yicha bemalol to'lashim mumkin. Bu, ya'ni bizga nima beradi? Masalan, O'zbekiston ichidagi kuchli mutaxassislarni bemalol jalb qila olamiz. Bu juda ham xursand qildi, ya'ni studiyada bemalol o'zim xohlagan bir ishlashni xohlagan ijodkorlar bilan ishlash imkoniyati ochilgan. Biz hammamiz o'zimiz o'rganganmiz. Ya'ni bizni bir joyda o'qimaganmiz. Chunki O'zbekistonda unaqa mutaxassislik umuman o'qitiladigan joy ham bo'lmagan, akademiya yoki o'sha yo'nalishda. Hammasi internetdan orqali o'rganishgan-da. Hozir endi mana qaror ichida boyagidek o'sha katta universitet yoki dunyodagi mashhur nimalari bitta filiallari ochish o'qishlari bu ham demak o'sha mutaxassis ko'payishiga multfilm uchun ishlatiladigan yangi texnologiyalar bordi. Hozir biz shuni ololmayotgandik, mana hozir bu imkoniyatdan foydalanamiz. Texnikalarni ham olib kirishga imkon. Mutaxassislar ta'kidlaganlaridek, jahon kino sanoati eng rivojlangan davrni kechirmoqda. O'zbek kinematografiyasi ham bu jadal oqimga uyg'un ravishda qo'shilyapti. Brifingda o'zbek kino san'ati namoyandalarining ishtiroki qabul qilingan farmon va qaror asosida kelgusi vazifalarni belgilab olish imkonini berdi.